Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan Slazer. Bugungi videoda PUBG Mobile'da 2025-yilda qanday qilib to'g'ri sozlashni batafsil qilib ipidan ignasigacha tushuntirib o'taman. Oramizdagi endi PUBGga kirib kelayotgan o'yinchilar bu videodan keyin hatto 1 yillik igroklar tushunmaydigan sozlamalarni suv qilib ichib olishadi. Men sizlarga o'zimni Telegram kanalimni tavsiya qilaman. U yerda 100 ta obunachi bo'lishimiz bilan doimiy lobbilar va TDM turnirlar o'tkazib boraman. Telegram kanalimga silka video opisaniyasidan yoki kommentariyasidan topishingiz mumkin. Unda videoga like bosing, kanalimni 1000 ta obunachi bo'lishi uchun obuna bo'lib qo'ying. Gapni kamroq qilaman, videoga ketdik. Mana ko'rishingiz mumkin, men nastroykalarimni to'liq eski holatiga qaytarib chiqdim. Yaxshiroq nastroykalarni tushuntirishim uchun. Ko'rishingiz mumkin, bizda pick qiladigan, pressiya almashtiradigan juda ko'p knopkalarimiz yo'q. Hozir men sizlarga boshdan oyoq qanday qilib to'g'ri nastroyka qilishni mana bu yerdan ko'rsatib o'tib ketaman. Birinchi biz nastroyka sozlamaga kirganimizda ikkita oyna ochiladi. Birinchi oynaga o'tadigan bo'lsak, bu yerda o'q otish sozlamalari birinchida turadi. Chap ochish tugmasini ko'rsatish knopkasi ko'rinib turibdi. O'sha yerda biz nishon yoniqqa qo'yadigan bo'lsak, faqatgina pressiya bosganimizda otish imkonini beradi bizga. Bu yerda doimo qo'yib qo'yamiz. Har qanday holatda biz nishonni ota olamiz, o'q uza olamiz. Ikkinchisi surma zatvorli miltiq va arbalet otish rejimi. Buni teginishga qo'yib qo'yamiz. Qo'yib yuborish umuman maslahat bermayman. Sochma miltiq otish rejimini ham teginish orqali qo'yib qo'yamiz. Nishon sozlamalariga keladigan bo'lsak, nishonga olish rejimini ushlab turishga qo'yib qo'yaman. Chunki faqatgina bosganingizda nishonga oladi. Qo'yib yuborsangiz yana o'zining holiga qaytadi. Bu tezligingizni bir necha barobarga oshirib berishga katta hissa qo'shadi. ADS vaqtida kamera aylanishi. Bu aynan o'sha nishonga oladigan barmog'ingiz bilan kamera aylanib ketishi mumkin. Buni o'chirib qo'yishingiz kerak, bo'lmasa har xil xatoliklar bo'lishi mumkin. Yonbosh nishon tugmasiga keladigan bo'lsak, almashtirish uchun bosishga qo'yib qo'yamiz. Nishonni tezkor almashtirishni yoqib qo'yamiz. Buni yoqib qo'yadigan bo'lsak, bizda alohida knopka paydo bo'ladi. Bu bilan sumkamizdagi bor nishonlarni qurol xohlagancha tezlik bilan almashtirib o'ynashingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, tezlik bilan almashtiriladi. Fokus masofani moslash, agar bu hozir teginishda turibdi, bu masalan misol uchun 6x ga qo'yib, mana bu knopkani ustiga bir marta bosamiz va sozlab olamiz. Bu ancha tezlikni pasaytiradi. Agarda buni ushlab turishga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, shunchaki pressiya bosib, o'sha knopkani ustiga bir marta bosib turib, pastga tortamiz, avtomatik nima desam bo'ladi? 3x ga o'tadi. Shunchaki o'sha knopkadan pastga surasiz, 3x ga o'tib qoladi. Bu ushlab turish yaxshi. Va biz pikni yoqamiz. Mana poylash rejimi. Poylash bu mana bu piklar. O'shani yoqamiz va ikkinchisi poylash rejimini ushlab turishga qo'yamiz. Bu ham xuddi boyaga pressiyaga o'xshagan. Faqatgina bosib tursak, pik qiladi. Poylash va nishonga olishni o'chirib qo'yamiz. Bo'lmasa pik qilgan holimizda avtomatik pressiyani ochib yuborishi mumkin. Egilish paytida kamera aylanishini ham o'chirib qo'yamiz. Endi esa takomillashgan boshqaruvga o'tadigan bo'lsak, birinchi bo'lib bizda universal belgi menyusi bor. Buni o'chirib qo'yadigan bo'lsak, metga bera olmaymiz sheriklarimizga. Buni yoqib qo'yadigan bo'lsak, mana knopkamiz chiqadi. Biz esa dushman mana shu yerda deb bemalol sheriklarimizga info bera olamiz. Ikkinchisi assistni belgilashni yoqib qo'yamiz. Boshqa tekkan o'qning tovushli effektlari. Ya'ni bilasiz, umuman o'ynagansiz, klassikda ham TDMda ham o'ynasangiz, o'sha boshga uron berganingizda, o'q tekkizganingizda o'zining tovushi bo'ladi. Xohlasangiz o'chirib qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz yoqib qo'yishingiz mumkin. Menga yoniq turgani yaxshiroq. Sakrash va tirmashish. Bu hozir birlashtirishda turibdi. Agarda biz biror bir ustiga chiqadigan, ustun oldiga keladigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Sakraydigan narsamiz, mana sakraydigan knopkamiz tirmashishga aylanib qoladi. Bunda esa juda ko'p xatoliklar, o'yiningizni sekinlashtiradi ham, xullas xatoliklarga olib keladi. Misol uchun ustun oldida turgan odamni otaman desangiz, ustiga chiqib ketib qoladi. Buni esa sakrash va tirmashni ajratib qo'yadigan bo'lsak, bizda ikkita alohida knopka paydo bo'ladi. Bu bilan har qancha sakrasak ham ustiga tirmashib olmaydi. Ko'rishingiz mumkin, ustiga tirmashib olmayapti. Faqatgina mana bu knopka bilan tirmashib chiqamiz. Keyingisi otish rejimi tugmasini namoyishi debdi. Bu agar ajratishda turadigan bo'lsa, misol uchun biz avtomatimizda mana bu o'qlaydiganni, ya'ni birlik avtomatik yoki yakka otadiganni alohida boshqa yoqqa qo'yib qo'yishimiz mumkin. Bu ham kimlargadir foydasi katta, kimlargadir esa yo'q.
bu knopkasini alohida qilib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni bu avtomatni olaman deganingizda yakkaga o'tib qolmaydi. No, menga birlashtirilgan holatda turgani yaxshi. Cho'kkalash va yuz tuban yotishni birlashtirish. Buni o'chirib qo'yasiz. Agar yoniq turgan bo'lsa sizda yotadigan knopkangiz bo'lmaydi. Mana bu o'tiradiganni bosib turgan holda yotishingiz mumkin. O'tiradiganni bosib turasiz, yotasiz. Bu esa umuman to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun faolsizlantirib qo'yasiz. Alohida knopka ochiladi sizda. Yotish uchun va o'tirib turish uchun. Keyingisi tezkor uloqtirish. Tezkor uloqtirish, bu so'roqni ustiga bosadigan bo'lsak, bu hayani ustiga bosib turib, hayani otib yuborishimiz mumkin. Masalan, otish tugmasini emas, hayani o'zini, masalan, haya almashtiradigan joyini ustiga bosib tursak, avtomatik qo'liga ochadi. Bu menimcha kerak emas. Chunki juda ko'p xatoliklarga olib kelishi mumkin. Haya almashtiraman, olovga o'tkazaman deb turib, ochib otib yuborishingiz mumkin. Tezkor uloqtirish hududi. Uloqtirish yoki almashtirish chiqadi. Uloqtirishga emas, almashtirishga qo'yamiz. Bu bizda tezlik bilan bu olovga yoki dimga o'tkazishimizga yordam beradi. Agarda sizda uloqtirish turgan bo'lsa, almashtirishga o'tkazib qo'yishingizni maslahat beraman. Sarf materiallarni uloqtirish, buni ham yoqib qo'yasiz. Bu nima qiladi? Bu sheriklaringizga, misol uchun sheriklaringizga mana uzoqda turgan sherigingizga aptechka, shpris, dori uloqtirishingiz mumkin bemalol. O'shaning uchun sarf materiallar uloqtirishni yoqib qo'yamiz. Shaffof interfeys rejimi faqat klassik rejimda ishlaydi. PowerPoint Mobile yozuv ustiga bosib turgan holda qanaqa knopka bo'lsa hammasini o'chirib qo'yasiz. Bu shaxsan menga kerak emas, o'shaning uchun buni o'chirib qo'yaman. Ya'ni ba'zi bir xatoliklar bo'lmasligi uchun. Sirpanish, arena va wow. Bu arena va wow matchlarida sirpanadi, ya'ni yugurib turib bitta o'tirsangiz sirpanib ketadi. Bu M24 o'ynaydiganlar buni yoqib qo'yadi, 406 o'ynaydiganlar buni o'chirib qo'yadi. 406 da mumkin emas sirpanish. Birinchi shaxs almashinuv. Buni yoqib qo'ysangiz, bizda knopka ochiladi. Ya'ni siz uchinchi shaxsda ham o'ynayotgan bo'lsangiz, bemalol mana bunday birinchi shaxsga o'tkazib dushmanni ochishingiz mumkin. Buni ham qulayliklari juda ham katta. Xo'sh, bu yerda qurolning dinamik holati. Birinchi shaxsdagi, agarda buni yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, birinchi shaxsga o'tkazgan vaqtingiz qurol pastda turadi, mana ko'rishingiz mumkin. Agarda buni o'chirib qo'yadigan bo'lsangiz, qurol tepada turadi. Men uchun tepada turgani ma'qul. O'shaning uchun buni o'chirib qo'yaman. Agarda sizda pastda tursin, qurol menga ko'rinmasin desangiz, bemalol yoqib qo'yishingiz mumkin. Men o'chirib qo'yaman. Sizlarga ham shuni maslahat bergan bo'lardim. Va bu yerda siltov sezuvchanligi bor. Agar siltov sezuvchanligi sizda 50 turgan bo'lsa, yoki 60 yoki 70 yoki 0 past bo'lsa, siz qancha rolikni qattiq tortsangiz ham personajingiz botga o'xshab harakat qiladi. Bu tushunmaydigan insonlarni juda ham qiynaydi. Bu siltov sezuvchanligini 100 qilib qo'yasiz. Shunchaki joystickga tegib ketsangiz ham u personajingiz tez harakat qiladi. Bu esa sizda tezroq matchlarda tezroq harakat qilishingizga yordam beradi. Va uchinchi shaxs va birinchi shaxs. Agarda ikkalasini ham bor foizgacha ko'tarib qo'yadigan bo'lsangiz, siz telefoningizda iPad deyarli iPad rejim bo'lib qoladi. Ya'ni uzoqroq olib beradi. Bu zalyutni juda ham kamaytirib tashlash telefonlarda. O'shaning uchun uchinchi shaxsni 80 ga, birinchi shaxsni esa 95 ga qo'yib qo'yishingizni maslahat beraman. Xo'p, yugurish poylash rejimini faolsizlantiradi. Yo'q, buni o'chirib qo'yganingiz ma'qul. Belgi uslubi, agarda bu klassikda turadigan bo'lsa, misol uchun metga bersangiz, mana bunday metga bergan joyingiz to'silib qoladi. Buni zamonaviy o'tkazib qo'yadigan bo'lsangiz, metga berganingizda baland chiziq bo'lib, o'sha metga bergan joyingizni to'sib qo'ymaydi, teparoqda info beradi. Bu albatta zamonaviy turgani ma'qul. Asosiy ekran audio markerlari debdi. Bu klassik rejimga o'tkazib qo'yasiz. Ekraningizda shaglar chiqib turadi, ya'ni oldingizda odam bor yo'qligini bilib turasiz. Bu klassik rejimda yoniq turishi kerak. Nishonga olishda yordam. Bu qisman sizga yordam berishi mumkin, lekin TDMda ham, klassikda ham anchagina yaxshi narsa emas. Buni o'chirib qo'yganingiz ma'qul. Zarba joylashuvini avtomatik belgilash. Buni aniq yoqib qo'ying. Agarda siz kimni dushmanni otayotganingizda o'qingiz tegsa, butun komandaga, sheriklaringizga va o'zingizga o'sha teggizgan joyingizni metkasi info bo'lib chiqadi. Bu albatta foydasi katta. Davolanish eslatmasini o'chirib qo'yasiz, bu mashqda xalaqit beradi sizga. Ekranda yozuv chiqib. Doim bintdan foydalanish. Buni yoqib qo'yasiz. Masalan, zonada ketayotgan vaqtingiz mashinada
bintni ustiga har gal bosib o'tirmaysiz. Agar bu o'chirib qo'ysangiz, har bitta bint urib bo'lgandan keyin yana bir marta bint ustiga bosishga to'g'ri keladi. Buni doim yoqib qo'yasiz. Bir marta bintni bosib qo'yasiz, joningiz to'lguncha qayta bint o'raveradi. Eshiklarni avtomatik ochish yoqib qo'yganingiz ma'qul. Ba'zilar o'chirib o'ynaydi. O'chirib qo'ysangiz, o'sha eshikning oldiga borib, alohida knopka bilan o'sha knopkani bosish orqali eshikni ochasiz. Avtomatikni yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, eshikning oldiga borsangiz, eshik o'zi avtomatik ochilib ketadi. Va nishon olish to'silganligi haqida ogohlantirish. Misol uchun, agar siz umuman otish iloji yo'q joyga borib olsangiz, sizni preselingiz ko'rinib turadi. Agarda buni tak yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, sizni mana otish imkonsiz bo'lgan joyda sizda otib bo'lmaydi degan narsa ekranda chiqib qoladi. Menda yoniq turgani ma'qul. Sizlarga qaysini maslahat beraman? O'zingizga ma'qulini tanlashingizni maslahat beraman. Ko'pchilik buni o'chiqda o'ynaydi, ko'pchilik yonig'ida o'ynaydi. Va gorizontal surishning tezlashuvi. Bu обязательно yoniq turish kerak. Barmog'ingizni ekran bo'ylab qancha tez harakat qilsangiz, чувствительностьingiz shunchalik tezroq harakat qiladi. Bu tezroq, albatta tezroq reaksiya berishingizga, tezroq harakat qilishingizga juda ham katta foydasi tegadi. Xaritani ochish uchun ushlab turish. Bu umuman keragi yo'q, foydasi yo'q narsa. Buni o'chirib qo'yasiz. Mashdagi avtoxabarni ham o'chirib qo'yasiz. Har xil xabarlar bilan, golslar bilan jigizga tegadi. Uloqtirish trayektoriyasini ko'rsatish. Buni yoqib qo'ysangiz, masalan, misol uchun qo'lingizga hayo olsangiz, mana oq bo'lib ko'rinib turibdi. Hayani ochish shart emas. Agarda bu o'chiq turadigan bo'lsa, sizda hech qanaqa bo'lmaydi. Faqatgina ochish orqali hayingiz qayerga tushishini ko'rishingiz mumkin. Buni albatta yoqib qo'ygan ma'qul. Chunki ko'rib turganingiz ancha tezligingizni oshiradi. Sovuq qurol bilan avtomatik qurollanish. Buni o'chirib qo'ying, bo'lmasam qo'lingizga pichoq, tovoq ko'tarib olaveradi personaj. Buni o'chirib qo'ygan ma'qul. O'g'lashga xalaqit berish, faqatgina otish orqali xalaqit berishni tanlab qo'ying. Qolganlari keraksiz. Birlamchi sovuq qurol. Misol uchun qayta tug'ilganingizda bilasiz, qo'lingizga bitta sovuq qurol bilan bitta оружие berib qo'yadi. O'shani masalan o'zingizga ma'qulini tanlab qo'yasiz. Men misol uchun hanjarda o'ynayman, hanjar tanlab qo'yaman. Joylashuvni belgilash uchun teginish. Bu umuman keragi yo'q narsa. Samolyot uchib ketayotganingizda o'sha xaritani ochmasdan turib, pramo ekranga bosib, metka qo'yib tashlaysiz. Bu umuman keragi yo'q. O'zi qo'yilib ketaveradi. Avtomatik sakrash yoniq bo'ladigan bo'lsa, misol uchun samolyotda uchib ketayotgan vaqtingiz metka qo'yib qo'yasiz va mana shu avtomatik sakrashni yoqib qo'ysangiz, o'sha metkangizda siz paroshyutni boshlash shart kerak bo'lmaydi. O'zi avtomatik tarzda sakrab yuboradi metkangizga yetgandan keyin. Buni o'chirib qo'ygan ma'qul. Birlamchi desant roli bu nima qiladi? Misol uchun bitta komanda bilan qayta o'ynasangiz, paroshyutda kim olib tushayotgan bo'lsa, o'shanga avtomatik tarzda sizni ulab qo'yadi. Bu men uchun kerak emas, kimlar uchundir kerak. O'zingizga qarab yoqib yoki o'chirib olasiz. Bu yerda giroskop. Telefoningiz giroskopni qo'llab-quvvatlasa, nishonga qilmang, faqat hammasiga giroskopni yoqib qo'ying. Bu o'sha giroskopda telefon bilan harakat qilishni, tezroq reaksiyalar, tezroq otish, yaxshi addacha ushlashga yordam beradi. Giroskop orqa tomon umuman bachkana narsa, umuman kerak yo'q. Nishonga olish qanday vazifani bajaradi? Agar nishonga olishni yoqib qo'yadigan bo'lsangiz, bizda alohida knopka paydo bo'ladi, buni ko'rishingiz mumkin. Bu qisman darajada foydasi bor, qisman darajada esa yo'q. Shaxsan men bu ortiqcha knopka deb hisoblayman va bu knopkani umuman o'ynamayman. Shuning uchun buni o'chirib qo'yaman. Mana ko'rishingiz mumkin, ikkita oynadagi hamma nastroykalarni to'liq tushuntirib o'tib ketdim. Videodan qanday ko'rsatilgan bo'lsa, o'shanday qilib nastroyga qilib olishingizni maslahat beraman. O'ylaymanki, videodan siz nimanidir o'rganib oldingiz. Agarda xato kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga yozib qoldiring. Men har bir fikrga javob berib chiqaman. Boya aytganimdek, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Slazer bo'ldi. Hammaga katta rahmat.